Azamat, sir emaski, so'nggi bir oyda o'simlik yog'i hamda paxta yog'iga bo'lgan talab ortdi. Sabab esa aniq, ya'ni yog'ning narxi keskin oshdi. Buning natijasida esa keyingi kunlarda bozorlarda sifat kafolatiga ega bo'lmagan paxta yog'ini sotishga urinishlar ham yuz bermoqda. Albatta, to'g'ri aytasiz. Jumladan, Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan Navoiy, Qashqadaryo, Xorazm va Samarqand viloyatlarida o'tkazilgan tezkor tadbirlar chog'ida texnik chigitdan paxta yog'i ishlab chiqishga bo'lgan urinishlar fosh etildi. Har bir ishning qonun qoidasi, tartib taomillari mavjud. Xususan tadbirkorlikni ham. Ularga amal qilinsagina ishda unum, baraka bo'ladi. Bugun o'simlik va paxta yog'ining narxi oshgan bir paytda joylarda moy ishlab chiqarish bilan bog'liq noqonuniy holatlar kuzatilayotgani kishini tashvishga soladi. Xususan Davlat xavfsizlik xizmati Navoiy viloyati boshqarmasi va departamentning hududiy boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Karmana tumani Malikrobod qo'rg'onidagi Shahriyor Elyor oilaviy korxonasi noqonuniy ravishda texnik chigitni qayta ishlab orqali paxta yog'i olib, katta Qo'qon yog'moy savdo belgisi ostida sotib kelayotganligi aniqlandi. Biroq surishtiruvlar davomida mazkur oilaviy korxona to'liq siklga ega bo'lmaganligi sababli 2020-yilning dekabr oyida birja orqali texnik chigit sotib oluvchi korxonalar ro'yxatidan chiqarilganligi aniqlandi. Korxonaga tegishli ishlab chiqarish sexi ko'zdan kechirilganda esa presslash apparatlari orqali texnik yog' olinib, 5 litrlik yelim idishlarga qadoqlanayotganligi ma'lum bo'ldi. Tezkor tadbir davomida ushbu oilaviy korxona Sirdaryo viloyatidagi Guliston Sayqali hamkor cheklangan jamiyat klasteridan 75 tonna texnik chigitni to'g'ridan-to'g'ri shartnoma orqali 3000 so'mdan sotib olganligi, zaxirasida 40 tonnadan ortiq chigit va 11 tonna paxta yog'i mavjudligi aniqlandi. Davlat xavfsizlik xizmati Qashqadaryo viloyati boshqarmasi va Bosh prokuratura huzuridagi departamentning hududiy boshqarmasi hamda agroinspeksiya xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda Kaspi tumanida joylashgan Indorama agro mas'uliyati cheklangan jamiyati klaster tomonidan Samarqand viloyatiga jo'natilayotgan chigit ortilgan KAMAZ avtomashinasi to'xtatilib tekshirildi. Olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida Indorama agro mas'uliyati cheklangan jamiyatining ayrim mas'ullari asossiz ravishda, ya'ni yo'l varag'i, birja savdolari tiketi, tegishli mutaxassislar xulosalari va boshqa hujjatlarni soxtalashtirgan holda 33,5 tonna chigit mahsulotini Samarqand viloyatidagi paxta yog'i ishlab chiqaruvchi mas'uliyat cheklangan jamiyatiga noqonuniy ravishda yuborayotganliklari ma'lum bo'ldi. Xorazm viloyatida kuzatilgan holatda esa Xazoras tekstil mas'uliyat cheklangan jamiyati direktor o'rinbosari ushbu jamiyat hamda Qo'shko'pir klaster mas'uliyat cheklangan jamiyati klasterning har biridan 600 tonnada jami 1200 tonna chigitni birja savdolari orqali sotmasdan sinov bayonnomasini rasmiylashtirmagan holda litsenziyasi mavjud bo'lmagan xususiy moyjuvoz sexlariga har bir tonnasini 4 million 200 ming so'mdan noqonuniy sotishni rejalashtiradi. Buning uchun u mazkur rejasini amalga oshirishda yordam berishini so'rab, agrosanoat majmualarida xizmat ko'rsatish markazi Xorazm viloyat filiali mutaxassisiga murojaat qiladi hamda evaziga unga 10 000 AQSh dollari berishini aytadi. Davlat xavfsizlik xizmati va departamentning Xorazm viloyati boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Xazoras tekstil mas'uliyat cheklangan jamiyatining direktor o'rinbosari taklif qilingan puldan 5000 AQSh dollarini bergan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Davlat xavfsizlik xizmati Samarqand viloyati boshqarmasi va viloyat ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda Kattaqo'rg'on tumani Qorako'lcha qishlog'ida yashovchi fuqaroning uyida 5 tonna moyjuvoz uskunalari va 10 tonna urug'lik chigiti borligi aniqlanib, protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Endilikda aniqlangan barcha holatlarga nisbatan qonuniy baho beriladi.